Navbatdagi lavhamiz yoshlar kelajagimiz davlat dasturi bilan bog'liq. Andijonda o'tkazilgan hokim va yoshlar tadbirida asosiy e'tibor yoshlar kelajagimiz davlat dasturi to'g'risidagi farmonda belgilangan vazifalar ijrosi ularning mazmun mohiyatiga qaratildi. Yigit-qizlarning ijtimoiy iqtisodiy faolligini oshirishga qaratilgan uchrashuvda viloyat hokimi mazkur farmonning mazmun mohiyatini tushuntirib berdi. Shuningdek, yigit-qizlarning tadbirkorlikka jalb etish hamda ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, joylardagi uyushmagan yoshlarni ham yangi ish o'rinlari bilan ta'minlash bugungi kundagi dolzarb vazifalardan biri ekanligini aytib o'tdi. Andijonda 3 milliondan ziyod aholi istiqomat qiladi. Shundan 1 million 597 032 nafari yoshlar, 18-30 yoshdagilar soni esa 724 797 nafar. Uyushmagan yoshlar soni 72 884 nafarni tashkil etadi. Muloqotlar davomida har bir ishtirokchi oldida turgan muammolari, taklif va mulohazalarini bildirishdi. Davlatimiz rahbari tomonidan tasdiqlangan yoshlar kelajagimiz davlat dasturining ijrosini ta'minlash maqsadida har bir mahallada yoshlar muammolari o'rganib chiqish yuzasidan ishchi guruhlar shakllantirildi va prezident huzuridagi biznes ombudsman hamda viloyat hokimligi bilan hamkorlikda xonadon-xonadon kirish tartibida ish tashkil etildi. Bugungi kunga qadar 878 ta mahallada 29740 nafar fuqarolar bilan uyma-uy kirib suhbatlar o'tkazildi. Ular natijasida 9442 ta muammolar aniqlandi. Muammolar turli sohalarda, shuningdek 3333 nafar yoshlar tomonidan o'z tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun 47 milliard 423 million so'm kredit mablag'larini olish istagi bildirildi. Tadbir muhtasham va so'lim bog'da davom etdi. Unda dehqon fermerlar, malakali tadbirkorlar, biznes yetakchilari va chorvadorlar qo'yinki barcha ertamiz egalariga qo'lidan kelgancha yo'l-yo'riq ko'rsatdi. Zaruriy maslahatlarni berib o'tdi. Andijonda keyingi yillarda baliqchilik tarmog'i rivojlanib bormoqda. Bu esa yoshlarimizda ham katta qiziqish uyg'otib, ularni tadbirkorlik sari ruhlantiryapti. Muloqot davomida ishtirokchilar imtiyozli kredit evaziga chorva hayvonlari, mini texnologiyalar, tikuvchilik, hunarmandchilik kabi bir nechta yo'nalishlarni o'zida aks ettirgan ko'rgazma bilan ham yaqindan tanishdilar. Dastur ijrosini ta'minlash maqsadida 2800 nafardan ziyod yoshlarning tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yishlari uchun amaliy yordam ko'rsatildi. Uchrashuv natijasi menga o'zimni kelajakdagi faoliyatimni hozirdan boshlashga yordam berdi. Eng avvalo imtiyozli kreditlarni oldim, ya'ni 24 million miqdorda 7% imtiyozli kredit oldim. Bir hafta oldin topshiruvdim, lekin viloyat hokimimiz yordami bilan bir kunda kreditni olib, 8 ta ish o'rnini yaratdim. Hozirda biz ayollarimiz uchun liboslar yaratib chiqaryapmiz. Liboslarimiz o'rta yoshdagi ayollardan boshlab yosh katta ayollargacha mo'ljallangan liboslarimiz. Viloyat rahbari bilan yuzma-yuz samimiy suhbat qurgan har bir yoshning tashabbusi qo'llab-quvvatlandi. Ularda asosan olis qishloqlarda ham o'yingohlar qurish, kutubxonalar tashkil etish, ishlab chiqarish korxonasini barpo qilish, chiqindilarni qayta ishlash, yengil sanoat tarmoqlarini rivojlantirish kabi innovatsion g'oyalar o'rtaga tashlandi. O'z navbatida viloyat rahbari mazkur g'oyalarni qo'llab-quvvatlab, ularga har tomonlama amaliy yordam ko'rsatishni bildirdi. Eslatib o'tamiz, Andijonda haftaning har shanbasi yoshlar kuni hamda ushbu kun viloyat yoshlari uchun muntazam ravishda uchrashuv muloqotlar o'tkazilishi belgilangan.